Rossiya Ukraina frontida hal qiluvchi jang boshlandimi? Rossiya Ukraina urushida e'tibor yana Donetsk viloyatidagi Pokrovsk yo'nalishiga qaratildi. So'nggi kunlarda aynan shu hudud frontning eng faol nuqtalaridan biriga aylandi. Har ikki tomon bu yerga qo'shimcha kuch va texnikalarni safarbar etmoqda. Harbiy kuzatuvchilarning fikricha, Pokrovsk nafaqat navbatdagi jang maydoni, balki logistika nuqtai nazaridan ham muhim hudud hisoblanadi. Bu yo'nalish orqali Ukraina qo'shinlariga texnika, o'q-dori va boshqa ta'minot yetkazib beriladi. Shu sababli Rossiya bu hududda bosimni kuchaytirishga urinmoqda. Ukraina esa mudofaani mustahkamlash va hujumlarni qaytarishga harakat qilmoqda. Reuters hamda Ukraina bosh shtabining kundalik hisobotlariga ko'ra, Pokrovsk atrofida deyarli har kuni o'nlab jangovar to'qnashuvlar qayd etilmoqda. Rossiya ayrim hududlarda oldinga siljiganini da'vo qilmoqda. Biroq bu da'volarning barchasi mustaqil manbalar tomonidan to'liq tasdiqlanmagan. Ukraina esa front chizig'ini ushlab turgani va qarshi zarbalarni davom ettirayotganligini bildirmoqda. Pokrovsk bilan bir qatorda Kupyansk, Siversk va Liman yo'nalishlarida ham janglar davom etmoqda. Bu hududlarda artilleriya zarbalari, dron hujumlari va piyoda qo'shinlari o'rtasidagi to'qnashuvlar kuzatilmoqda. Har ikki tomon frontning turli qismlarida ustunlikka erishishga urinayotganligini ko'rish mumkin. So'nggi oylar urush taktikasida ham sezilarli o'zgarish kuzatilmoqda. Dronlardan foydalanish keskin oshgan. Razvedka dronlari, zardor dronlar va FPV dronlari jang maydonida muhim rol o'ynamoqda. Harbiy tahlilchilarning ta'kidlashicha, ayrim uchastkalarda dronlar tank va zirhli texnikalardan ham ko'proq ta'sir ko'rsatmoqda. Shu bilan birga Ukraina Rossiya front ortidagi logistika obyektlariga uzoq masofali dron zarbalarini kuchaytirmoqda. Maqsad frontdagi qo'shinlarning yoqilg'i, o'q-dori va texnika ta'minotini murakkablashtirish. Rossiya esa havo hujumlari va artilleriya bosimini kuchaytirishi orqali Ukrainaga mudofaasini zaiflashtirishga urinmoqda. Harbiy ekspertlarning fikricha, yaqin haftalarda Pokrovsk yo'nalishidagi vaziyat urushning keyingi bosqichiga sezilarli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Biroq hozircha qaysi tomon strategik ustunlikka erishishi haqida aniq xulosa qilishga hali erta. Frontdagi vaziyat tez-tez o'zgarayotgani sababli har bir yangi ma'lumotlarni ehtiyotkorlik bilan baholash zarur. Rossiya Ukraina urushidagi voqealarni kuzatishda davom etamiz. Sizningcha Pokrovsk yo'nalishidagi janglar urushning borishini o'zgartirishi mumkinmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.